albatta har bir jinoyat jazosiz qolmaydi yurtimizning barcha hududlarida valyuta ayirboshlash shaxobchalari faoliyat olib borayotganiga qaramasdan ba'zi bir fuqarolar qonunga xilof ravishda ish ko'rishmoqda xususan buxoro shahrida ana shunday buzilish holati ro'y berdi buxoro shahar dask ko'chasida yashovchi fuqaro qonunga xilof tarzda dollar furushlikni kasb qilib olgan edi u bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yilda tug'ilgan fuqaroga shahardagi umumiy ovqatlanish shaxobchalarining birida fuqarodan har bir aqsh dollarini o'n ming besh yuz ellik so'mdan hisoblab uch ming uch yuz aqsh dollarini jami o'ttiz to'rt ming sakkiz yuz o'n besh ming so'mga sotgan vaqtida departamentning buxoro shahar bo'limi va viloyat milliy gvardiya boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda qo'lga olindi uch ming uch yuz aqsh dollari esa ashyo dalil sifatida olib qo'yildi shuningdek yana bir dollar savdosi bilan shug'ullangan buxoro shahar to'pxona ko'chasida yashovchi fuqaro o'zining boshqaruvida bo'lgan spark rusumli avtomashina ichida abdurahmon jomiy ko'chasida istiqomat qiluvchi fuqaroga har bir aqsh dollarini o'n ming to'rt yuz ellik so'mdan hisoblab ikki ming sakkiz yuz aqsh dollarini jami yigirma to'qqiz million ikki yuz oltmish ming so'mga sotib olgan vaqtida departamentning buxoro shahar bo'limi xodimlari tomonidan ushlandi ushbu holatlar yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi